unga va tepaga qarash yolg'on gapirishni anglatadi. Chunki u tasavvur va xotiraga javobgar bo'lgan chap miya faoliyatini faollashtiradi. Ammo inson gapirayotganda chapga va pastga qarasa, faktlarni eslayotgani yoki o'z fikrlarini to'playotganligini anglatadi. Ba'zida odamlarga yoqmaydigan narsa haqida gapirganda, ular qayta-qayta va haddan tashqari bosh chayqashlari mumkin. Agar kimdir ko'rsatmalarga rioya qilish qobiliyatiga shubha qilsa, u juda ko'p bosh qimirlatadi. Bunga e'tibor berish kerak va u sodir bo'lganida uning so'zlari va takliflarini o'ylab turib keyin javob bering. Ko'pchiligimiz juda erta paydo bo'ladigan ajinlar haqida shikoyat qilamiz. Ammo biz bilgan narsa shuki, ajinlar tabassumning haqiqiy yoki yolg'onligini aniqlab beradi. Soxta tabassumlar yuqumli emas. Shuning uchun sizning ko'zlaringiz, lablaringiz bilan birga tabassum qilmaydi. Siqilgan jag', stress belgisi. Agar siz ularni shunday qilayotganini ko'rsangiz, ular asabiylashib, stress haqida o'ylashmoqda. Har qanday holatda ular buni sezadimi yoki yo'qmi? Bu ongsiz ravishda sodir bo'ladi. Tuyg'ular yuz ifodasida teng ravishda namoyon bo'ladi. Shuning uchun agar ularning yuzlarining bir tomoni boshqasiga qaraganda faolroq bo'lsa, ular his tuyg'ularini soxtalashtirishi mumkin. Qo'lni to'liq uzunligida qulay holatda ko'tarish kuchli hukmron va o'ziga ishongan insonni bildiradi. Qo'lni bosh darajasida yoki undan past ko'tarish esa ishonchsizlik va uyatchanlikni ko'rsatadi. U yoki bu narsani anglatish mumkin bo'lgan ko'plab imo ishoralar mavjud. Ular orasida ikkitasi ahamiyatli. Agar kaftingiz yuqoriga qaragan bo'lsa, demak siz nimanidir taklif qilyapsiz yoki so'rayapsiz. Va agar kaftingiz pastga qaragan bo'lsa, demak siz biror narsaga buyurtma beryapsiz yoki talab qilyapsiz. Biror kishi sizni yaxshi ko'radimi yoki yo'qligini anglash uchun sizga qanchalik yaqin ekanligiga e'tibor bering. Agar siz yaqinlashganingizda kimdir orqaga chekinsa, bu aloqa o'zaro emasligini belgisi bo'lishi mumkin. Siz ham bu hiylalarni birontasini beixtiyor bajarganmisiz? Yoki o'zingiz qo'llaydigan boshqa hiylalar bormi? Buni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha!